BBC Uzbek xizmatining dunyo video dasturi efirda. Bugungi mavzularimiz: Turkiya Rossiya harbiy uchog'ini urib tushirishi ortidan ikki davlat o'rtasidagi tanglik. Shvetsiyada o'zbekistonlik imom Obidxon Qori Nazarovga suiqasd yuzasidan mahkama jarayoni. O'shlik imom Rashod Qori Kamolov nima uchun 10 yilga mahkum etildi? Assalomu alaykum. Turkiyaning Suriya bilan chegarada rus harbiy uchog'ini urib tushirishi ikki davlat o'rtasida yirik diplomatik inqirozga sabab bo'ldi. Inqiroz harbiy qarama-qarshilik darajasiga borib yetgani yo'q, ammo ikki tomonlama munosabatlarda jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ayni paytda Suriyadagi Islomiy davlatga qarshi kengroq koalitsiya tuzish harakatlari hozirda savol ostida. Batafsilroq lavhamizda. Turkiya bilan chegaradan 30 km Suriyaning ichkarisidagi harbiy bazadan parvoz qilgan Rossiyaning Suhoy 24 harbiy uchog'i urib tushirildi. Turkiya mudofa vazirligiga ko'ra, Rossiya uchog'i bir necha marta ogohlantirishlarga qaramasdan Turkiya havo hududi ustidan parvozni davom ettirgan. So'ng Turkiyaning F-16 qiruvchi uchog'i raketa bilan Su-24 ni urib tushirgan. Rossiya Suriyada bombardimonlarni 1-oktyabr kuni boshlagandi. Rossiya Islomiy davlat mavqelarini nishonga olayotganini aytadi. Turkiya esa Rossiya uchoqlari Turkiya havo hududini bundan oldin ham buzgandan ogohlantirib chiqqandi. Bu orqamizga pichoq sanchish deb aytdi prezident Putin. Sadece kendi güvenliğimizi ve kardeşlerimizi. Biz vaziyatni yomonlashtirmoqchi emasmiz. Biz faqat o'z xavfsizligimiz va birodarlarimiz huquqlarini himoya qilyapmiz, dedi prezident Erdo'g'on. Prezident Putinga qo'ng'iroq qilib tusha olmaganini aytdi Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on. Turkiya harbiylarining qaysi mamlakat uchog'ini urib tushirganlarini bilmaganlari haqidagi bayonotini prezident Putin safsata va bahona deb atadi. Prezident Putinning bu bayonoti Turkiya tomonidan qabul qilib bo'lmas deb ta'riflandi. Shvetsiyada taniqli imom Obidxon Qori Nazarovga suiqasdda ayblanayotgan O'zbekiston fuqarosi Yuriy Jukovskiy o'ziga qo'yilgan ayblarni rad etgan. 23 noyabr kuni boshlangan mahkama jarayoni qattiq xavfsizlik choralari ostida o'tayotir. Toshkentdagi To'xtaboy masjidi imom bo'lgan Obidxon Qori Nazarov 2012 yil fevralda Stromsunddagi uyi podyezdida noma'lum shaxs tomonidan otib ketilgandi. Prokuror qotillik urinishi ortida o'zbek maxsus xizmatlari turganini aytgan. Men mahkamada Obidxon Qori Nazarov namoyon etayotgan o'g'li Davudxon Nazarov bilan bog'lanib, avvaliga mahkama jarayonida qoralov tomoni qanday dalillarni namoyish etdi deb so'radim. Jukovskiyni bevosita to'g'ridan to'g'ri O'zbekiston milliy xavfsizligiga bog'lanayotgani yo'q bu yerda. Yuriy Jukovskiyga demak buyruq bergan shaxslar bor o'rtada. Kamida bitta yoki bir nechta shaxslar bor. Ana o'sha shaxslar demak buyruqni O'zbekistondan olganligini taxmin qilinyapti hozir. Bu yerda shunga ishora qiluvchi bir qancha dalillar bor. Demak hozir Yuriy Jukovskiyga aniq konkret demak vazifani yuklagan kamida bitta shaxs bu Rossiyadagi aslida o'zbekistonlik bir shaxs haqida ham gap ketyapti. Bu shaxs o'z qatorida yana O'zbekistonga bog'liq bo'lgan, O'zbekiston hukumatiga tegishli bo'lgan yana bir katta bir tashkilot, tijoriy tashkilot ni boshqaruvchi shaxs ekanligi haqida ham ma'lumotlar bor. Bu tasdiqlangan ma'lumotlar, rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, aslida O'zbekiston hukumatiga qarashli bo'lgan, O'zbekiston hukumatining demak rahbariyatiga tegishli bo'lgan ba'zi bir tashkilotlarni nomi zikr qilindi. Ana shu tashkilotlarni nomidan demak Yuriy Jukovskiyga O'zbekistondan viza olib berilgan va o'sha tashkilotlarni yordamida unga pul yetkazib, ya'ni moddiy jihatdan ta'minlab turilgan Jukovskiyni kelib ketish mobaynidagi safarlarini. Endi bevosita jabrlanuvchi, ya'ni otangizning ahvollari haqida batafsilroq ma'lumot bera olasizmi? U kishi shifokorlar bilan, yaqinlari sizlar bilan muloqot qila oladilarmi? Xususan, demakki, mahkama jarayoni kechayotgandan xabarlar bormi otangizning? Bu yerda hozir bizga yana sud jarayonida bir qancha mavhum va maxfiy deb bilingan narsalar ma'lum bo'ldi, alhamdulillah.
Ya'ni hozir bu Jukovskiyni ba'zi bir aytgan gap so'zlaridan shunday xulosalar bo'lyaptiki, shu ishni buyruqni bergan guruhlar, shaxslar hali ham demakki bizni oilamizni, dadamlarni qayerda ekanliklarini aktiv, faol qidirayotganliklari haqidagi ba'zi bir shunga ishora qiluvchi gaplarni aytdi. Shuning uchun hozir dadamlarning sog'liqlariga tegishli bo'lgan umumiy shu paytgacha aytib kelinayotgan gaplardan ko'ra boshqacharoq bir yangilik, katta bir yangilik ayta olmayman, afsuski. Shvetsiyadan Davudxon Nazarov edi. O'shda esa yana bir o'zbek imom Rashod Qori Kamolov ustidan mahkama jarayoni nihoyasiga yetgan. Qirg'iz mahkamasi qorasuvlik taniqli ulamoni diniy adovat qo'zg'atishda aybdor deb topib, 10 yilga ozodlikdan mahrum etgan. Rashod Qori bunga qadar 5 yillik qamoq jazosini o'tayotgan edi. Mahkama jarayonida u o'ziga qo'yilgan ayblarni qat'iyan rad etgan. O'shlik mustaqil jurnalist Shohruh Soyipov mahkama tugar ekan undan hukmga munosabatini so'ragan. Biz qanaqa biz musulmonlar bilan beylik davlat o'rtasida hech qanaqa nizo yo'q. Bu yerda asosiy uchinchi kuchlarda shu musulmonlar bilan davlat o'rtasini fikrini buzishlik, ya'ni radikalni kuchni paydo qilishlik va musulmonlarni fikrini beylikka nisbatan yosh bolalarni fikrini buzishlik uchun qandaydir kuchlarni qiziqchiligi bor. Unga yo bilib turib qasddan yoki bilmasdan qasddan qandaydir bir saturniylarda beylik o'kullarini shunga qiziqchiligi bor. Ya'ni shaxsiy o'zini boyligini yoki martabasini yoki o'zini kimlargadir yaxshi ko'rsatishligi uchun biz musulmonlar, Qirg'iziston musulmonlari, ya'ni Qirg'iziston beyligiga hech qanaqa bir nizoimiz yo'q o'rtada, chunki bizga diniy erkinligimiz har tarafdan berilgan. Bu narsa yana bir qo'shimcha aytib o'tib ketadigan narsam shuki, bu meni shaxsiyatim uchun bo'lgan emas, bu butun Qirg'izistondagi musulmonlarda va ularda diniy ko'zqarashini buzishlik uchun bo'lingan bir harakat deb baholayman bunga. Bir lahzada qiyomat bo'lgandek dunyoim ostin ustun bo'lib ketdi. Hayotning ta'mi va rangi yo'qoldi. Barcha narsa oq-qora tasvirda ko'rina boshladi. Biroq biz musibat kelganda chiroyli sabrga buyurilganmiz. Ta'ziyaga kelayotgan odamlarning keti uzilmas, go'yo butun dunyo xonadonimizga oqib kelayotgandek. Birlashgan Millatlarning aytishicha dunyo bo'ylab 35% ayollar jismoniy va jinsiy zo'ravonlikning u yoki bu ko'rinishi qurboni bo'ladilar. Ayrim davlatlarda har 10 ayoldan 7 nafari zo'ravonlikka yuz tutadi, jumladan Afg'onistonda. Afg'onistonlik hamkasbi Muhib Mudassirning aytishicha, hatto Britaniyadagi afg'on ayollari ham zo'ravonlik qurbonlari bo'lishayotgan ekan. Lavha bilan tanishing. Leylo uning asl ismi emas. Yangi bir hayot boshlash uchun kelajakda turmush o'rtog'i bo'lib, chet ellarda unga suyingan tog' bo'lish umidi bilan afg'on bir erkak bilan turmush qurib, Britaniyaga keldi. Biz Afg'onistonda oila qurdik, keyin u meni Britaniyaga olib keldi. Bu yerda menga tahsil olishga ruxsat bermadi. Savdo-sotiq uchun ko'chaga chiqishim, hatto afg'on ayollar bilan gaplashishga ham izin yo'q edi. Turli tuman bahonalar bilan u meni kaltaklardi. Ammo men bundan hech kimning ogoh bo'lishini istamasdim, hech kimga bu haqda aytmasdim ham. Bir kuni yarim kechada uyda ovqat pishirish uchun hech narsa yo'q edi. U shuni bahona qildi, meni kaltaklay ketdi. Qo'ni-qo'shnilar janjal suroning ovozini eshitib politsiyaga qo'ng'iroq qildilar. Politsiya kelib turmush o'rtog'imni hibsga oldi va keyin meni ayollar uchun maxsus boshpanaga olib keldilar. Ikro yo Ironlik va kurd ayollar huquqi tashkilotining bildirishicha, ularning ro'yxatlari Britaniyada yashayotgan afg'on ayollari orasida zo'ravonliklar keng tarqalganligini ko'rsatadi. Ikro tashkiloti Britaniya polisi hamkorligi bilan bu yil bir maxsus hisobot tayyorladi. Bu hisobotga ko'ra 4 yilda 12 mingga yaqin nomus zo'ravonliklari polis tomonidan ro'yxatga olingan. Ammo ko'pgina hollar xabar berilmaganligi tufayli haqiqiy zo'ravonliklar soni bundan ancha yuqorida. Lekin Ikro tashkilotining o'zida faqat afg'on ayollaridan har yili o'rtacha 300-400 gacha zo'ravonlik hollarini ro'yxatdan o'tkazamiz. Ularning ko'pi nomusiy zo'ravonlikka ham duch keladilar. Dunyo dasturiga bu hafta ana shular. Dasturlarimizni BBC radiosi, bbcuzbek.com hamda ijtimoiy tarmoqlardagi BBC Uzbek sahifalarida kuzatib boring.